Yo, hammaga salom, obunachilar. Sizlar bilan men Joni. Hardcore'da video atmang. Chunki hardcore'da video olish uchun haligi yopiq ekan, xullas yopiq. Mana hozir zo'r video, random haligi versakda random mana masalan, mana o'zi ham o'rgatib. Mana xullas bunday qilich qilsa mana blok chiqar ekan. Mana haligi xullas qizil tosh, qizil xullas. Bundan to'rtta mehndi qilsa mana undan mana chiqar ekan. Xullas normal hard. Mana. Mana. Normal tanlaymiz. Men qaydaman? Iona. Men qaydaman? Men qaydaman? Pinolyapti. Ha, xullas mana. Xullas. Mayli. Unda hozir daraxt chopishga o'taylik. Biz daraxt chopishdan boshqa narsa qilmaymiz bu Minecraftda. Xullas, opa. Opa. Qani bitta nima? Iona. Iona. Ehe. Ничего себе. Mana bersa bor ekan, yaxshi. Qo'rqib ketdim. Indeksi-chi? Yo'q. Indeksi-chi? Ye ana. Shuni. Bu eshikni oddiy eshikchi. Shuni. Men uyimga uy qursam eshik qo'ymayman shekilli. Mana-chi. Mana-chi. Bu oson ekan endi. Mana shuni qilamiz eshikda. Eshik qilsak agar. Xullas hozir chopaylik daraxt. Daraxt. Mana. O'tamiz. Deksa bo'lar. Qatyaptimi telefonim? Ama g'alati ekan a. Buni yasash uchun ha. Arbaletda nima aloqasi bor temirga? Ha, aloqasi bor, mana bitta temir. Oltin. Bu random ekanda, xullas random. Endi hozir cho'payni qilsak, ana cho'payda insofi bor ekan. Bunday qilib, bunday qilsak, ana kirka ham tayyor. Biraz vaqt olmasdan shunday voy, qatyapti telefonim meni. To'ta. Men senga duel etmadim, menga tushasan. Opa, 3 tani qilib turib, mana ezamizda. Qani toshni manaqasidan. Ha, yo'q. O'zi chiqar ekan. Yana nima terib olaman. Qanday yasaydi unda? Idi, shuni. Boltani unda qanday yasaydi? Hech bo'lmasam bolta osonroqdir. Cho'ta bugun uncha topor nima bu? Daraxtdan olma tushdi. Xullas. Bayli. Nima ko'rmamizmi hali? Yuzimga voy, meni miyam joyida emasmi hozir? Mana, ha. Xullas, ozgina uni toshni ham chovib olish kerak-ku. Nima kech tushyapti? Nima kech tushyapti? Voy ana. Menda chitim yo'q ekan. Lekin yoqmadimi? Mayli, mayli. O'zi yoqilsin. Iya. Bo'ldi, men charchadim. Charchadim. Endi ko'chaga borib, nima chitterlikni yoqamiz, bolalar. Bolalar, qizlar, obunachilar. Qandaydir ashka. Bitta kelishmay aytaman men. Men aytaman. Gilam kerak bo'lar bitta nimaga? Sen menga tashlayapsanmi? Mana. Zombidan nima tushadi? Kartoshka. Nimaga kiravatim? Aka. Sen buni yegungacha o'lib ket. Ana o'lib ketdi endi. Maqa kelish cho'chqalar ayg'ig'i. Tez harom, bro, tez harom. Voy, nima bo'ldi? Uy, qatyapti. Mana shu telefonim qatishi yoqmaydi. To'xtanglar, obunachilar. Men bitta narsani ko'rib qo'yay. Ha. Bo'ldimi? Ketyaptimi? Voy, men shuncha hozir kelganimni, o'ltirganimni, gapirganimni video voy, men pauza qilib qo'ydim ekan. O'ldi ana endi. Sizlar meni nima qilganimni qaydan bilasizlar mana? Hech narsa qilmadim. Toporim singanini bildinglarmi? Mana kravat yasaganimni bildinglarmi? Mana blok olganimni bildinglarmi? Yo'q. Yo bildinglarmi? Kommentga yozib ketinglar. Shu asabim buzilsa yomon ko'raman-da. Mana kiramiz. Hozir bilib qoldim men ham. Men endi qaytib topor yasamayman, chunki ko'rdinglar o'zinglar. Mana bu tovuqlar asabga tegishyapti. Bu safar seni o'ltiraman. Boraylikchi, mayoqqa. Qo'ydi qo'ltig'i bormikin aytdi. Nayzaligi. Nayzaligi bo'lsa yomon edi. Ya ana toshbaqa. Yaki. Men sendan tajriba o'tkazaman. Tayyormisan? Yaki, yoqqa. Mana, ana. Tajriba o'tkazdim. Nima tushdi undan? Hech bola tushmaydi. Nima qilib beradi? Undan go'sht tushishi kerak. Mana chig'anog'i tushishi kerak endi. Yo'q, tushmaydi. To'xtanglar, obunachilar. Men hozir nima qilmoqchi edim? Ha, daraxt kovlamoqchi edim. Daraxtni chopadi, kovlamaydi. Bilib olishim kerak edimi? Xullas, obunachilar shiqir-shiqir bo'lsa, mendan uzr. Oldindan uzr, chunki men mayda mikrofonim yo'q. Mikrofon olish kerak. Yaqinda streamga harakat, chunki streamga telefon nomeringni ayt deyapti. Men esa bu qilmayapsan dedim. Chunki nima aytdim? Qanday bilaman? Nimadirlarga ulanib ketsak. Senga joy kerakmi? Mana, ana shu yerda uxla. Uxlamaysanmi? Qochding mana shuni? Qochding-a? To'g'risini ayt. Yana sindimi toporim? Voy, qo'ydi qo'ltig'i. Xullas, men video olmayman. Tez sinar ekan, bir 25 tacha nima qilib olish kerak? Ye. Endi nima qilyapti sizlar? Daraxt chopgan mevali. Opa. Opa. Uy quramiz, davaymi? Davaymi? Davay. Uy quramiz. Birinchi bo'lib ertalab tushirib nima ertalab tushiraman, uxlayveraman. Meni kravatim bor bu yerda. 1 2 3. Uni Momo nima bu endi? Bo'ldi. Mana shu yerda tursin. O'lsam ham, qayerda tirilsam ham, xullas men yerda tirilaman. Qo'yinit. Qana daraxtdan quramiz. Bundan bo'lsa like bosasizlar. Yo'q, like bosmaysizlar. Komment yozasizlar. Bundan bo'lsa nima qilasizlar unda? Like bilan obuna. Bunga komment bilan like. Ana, xullas. Obunachilar, bitta narsa aytaymi? Obunachilar, shu paytda video tugaydi. Bilmayman, qandaydir nima vaqt yo'q. Endi men yerda ko'p video borsam, telefon nomeringni ayt deydi. Shu xullas, ana shuning uchun video tugadi. Xo'p, deb qo'yaveringlar. Keyin ikkinchi qism uchun bilmayman. Ha, yo'q, bilaman. 109 ta obunachi qilsak, keyin.